Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Vayro YouTube kanali. Xo'p, bizga bepul keys va kulrang sport degan keys kelibdi. Ya'ni keys emas, zadaniyalar kelgan. Hop, hozir birgalikda zadaniyalarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda esa 90 daqiqa vaqt o'tkazib bepul keys aylantiring deyishibdi. Xo'p, bu kulrang sport eventiga keladigan bo'lsak, bu ham juda ham ajoyib eventlardan biri ekan. Hop, naqd pulga, kartochkaga va GSga konteyner ochsak bo'lar ekan. Uzr so'rayman, oldindan telefon ko'tarmay qoldi. Grand Mobile'ni bu versiya kelgandan keyin hozir, chunki orada sразу kirib ketdim, yangilagandan keyin 5-10 minut kutib turishim kerak edi moslashish uchun. Hop, bitta aylantirib oldik 500 ga. Qayta chiqaverib toyba qoldi. Ko'z o'ynay tushdi. Bo'ldi. Davay endi. Bitta kirib chiqmasak bo'lmaydi endi bu yo'lga. Xo'p, bankka borib olamiz. Nega desanglar, chunki event o'zi qandaydir tortida 500 ga ketib qoldi. Bitta ochga tushdi adam qilgani. Mashinalar turib shuncha. Shuning uchun hozir bankda 1 million pul bor edi. U ham meniki emas edi, bitta qarzim bor edi. O'shani berishim kerak edi. Lekin mayli, keyinroq berarman. Bitta ochib ko'raylik yana. Bu ochgan sari ochish narxi qimmatlashib ketaverar ekan. Boya 500 ga edi, hozir 1 million bo'lib qoldi. Mana o'sha telefon javob bermayapti demay qoldi. Moslashib oldi versiyasiga. GSlarga aylantirilganlari ham normalniy ekan. 1 millionga. Bismillah, ketdi. Kep sumkani tushgani 1 million 600 bo'ldi endi. Endi qurib yetmaydi. 260 ga pul qolgan. Endi bu yerga zadaniya qilamiz. Birinchi zadaniya Satrovniy sentrda ishlang debdi. Pochtada ishlashimiz kerak ekan. 25 ta quti tashish kerak ekan pochtada. Ikkinchisi avtobus haydovchi. Avtobusda haydovchilik qilish kerak ekan. Ishlar. Hop, pochta xodimi. Pochta. Qani pochta xodimi? Bilaman ekan-ku. Bo'lmasam pochtaga kelib oldi o'rtoqlar. Qani asta 25 tani qilishni boshladik. Hop, tanlaymiz, yopib chiqamiz. Oxirgisi hop, oboramiz, qo'yamiz. Bir oson ish, lekin 25 tani qilish azob. Hop, mana tugatdik. Zadaniyani olamiz. Bitta kartochka bo'ldi. Endi orada yarim soat kutish kerak ekan. Yarim soat kutishimiz kerak ekan do'stlar. Necha biz kelib oldik bu yerga va o'rtada 100 gasi tanat qilib keldi keys ochish uchun. Hozir ochib ko'ramiz buni ham.
qaysi biri Rolls Royce bitta ochamiz. Omadga bog'liq endi bu yoq shuncha mashina orasidan bittasi tushib qolar. Qani ketdi. Bismillah. BMW M6 Coupe tushdi. Ko'st 7,5 millionlik. Norman 100g'siga bitta mashina tushirib oldi. Ketdik. Davom etamiz. Avtobus ishlab Sataniyani qolganini qolaylik. Bo'lmasam 3 kuruk. Avtobusda 3 kuruk yugurib kelishning o'zi azob. To'g'risi bilgan biladi buni. Mana siz topshiriqni bajardingiz, 3 kuruk yugurib keldim. Ishoninglar, mazgim tushib ketdi boru. Uzoqda teng bo'li 3 marta bitta uzoq joyni aylanib yuraverib olamiz va mana ochadigan vaqtga yetib keldik. Hech nima tushmasa rozi emasman. Granddan. Birinchi ochishgani ketdi. Skin, aksessuar, bilet. Onasini ham keyingi zadaniyaga restoranga keldik. Restorandan nimadir sotib olish kerak ekan. Mana keyingi zadaniyamizni ko'rsangiz bo'ladi. Restoranda biron bir narsa xarid qiling deyishibdi. Sotib olamiz nimadir. Sotib olamiz. Mukofotni olamiz. 100 ga pul berdi. Yaxshi, endi 3-zadaniyaga o'tamiz. Bu yerda 3-zadaniyamiz nima? Hozir 29 minut vaqt bor ekan o'rtada. Hop, nima ekan? 3 marta remont qiling deyishibdi. Remont qilamiz. 1 2 3. Olamiz. Bitta bo'ldi yana. 200 ga siz olib keldim yana o'rtoqlar. Bosamiz ekansa. Bironta tushdi, yana tushib qoldi deb endi o'ziga tortdi endi konteyner. Achga tushdi. Balyat. Ochmaslik kerak edi. Keyingi zadaniyamiz mexanikda 5 marta remont qiling. Hop, qo'poldik. Buni ham olishni bosamiz. Yana ikkita kartochka bo'ldi. Yana bitta ochamiz. Buni ustida mashina tushib qolar. Odamni bunchalik qiyin emas. Skinchdi. Ichim siqilib ketdi-ku. Keyingi zadaniya nima? Zapravka qilish kerak ekan. 300 litr. 288 litr bo'lgan. Hozir yana ozgina zapravka qilsangiz zadaniya bajariladi. Zadaniya qilamiz. Ko'rdingmi? Zadaniya
Zapravka qiladigan zadaniyalar bo'lsa, mana shu yerga kelib avtobusni olib zapravka qilib qilsanglar bo'ladi. Avtobusni zapravka qilish 55 litr har bitta avtobusni to'ldirish. Bu degani normalniy tez qilib olasizlar. Xo'p, bunda yana pul berdi. Biz 300 gisi sotib oldik. Shuni ochsammi 2 marta? Yoki Rolls o'ziga tortyapti-da boru, qaysini ochishni bilmayapman. Rolls ochsammi, endi mashina tushib qolarmi deb o'ylayapman. Bu yerda juda ko'p mashina turibdi-da. Tavakkal. Mukofotingiz tamom bo'ldi. Hayot tamom bo'ldi. Hayot vahshi. Shunchagisiga. Keyingi zadaniya 24/7dan lotereya sotib oling. Mana ko'rishingiz mumkin. Keyingi zadaniyalar ketma-ketlikda ketmoqda. Bu zadaniyamiz просто lotereya sotib oling deyishibdi. Osongina zadaniya. Lotereyani shunday sotib olamiz. Уже bajarildi. Vazifalar, mukofotlar olindi. Xo'p. Keyin bizga mana bu keysdan o'tishni berdi. Bepul. Aylantirib ko'ramiz. Bepul keys. Qani, nima berar ekan? Hop. Mashina tushdi. Hayajonlanmaymiz. Hop. Yana keyingi zadaniyaga keldik. Hop, olishni bosamiz. Bu zadaniyani qilish ham qiyin bo'lib ketdi. Asta-asta avtobus endi 5 guruh aylanish chiq dedi. Pochtada endi 50 marta ishla dedi. Ana shunday zadaniyalar qaytarib ko'proq, kattaroq bo'lib kelyapti. Va yoqmay qolyapti qilishim. Xo'p, yetarlicha tushuntirib bera oldim amaliyotda deb o'ylayman. Qolganinglarni o'zinglar qilaverasizlar. Mana yana tufta xuyoviy narsa tushdi. Hammaga omad do'stlar.